ana endi boylar nima deyishadi boylar shunday fikr yuritishadi pul ular hayotining bir qismidir men sizlarga hozir qiziq bir voqea gapirib beraman mening bir amakim bor edi mening amakim juda ham bir donishmand inson edi agar e'tibor bergan bo'lsangiz kattalar duo qilganda doim sog'liq so'rashadi doim sog'lom bo'l bolam deyishadi shundaymi mening amakim esa shunday derdi doim sog' bo'lgin va ozgina puling bo'lsin derdi men unga bir kun amaki nega shunday duo qilasiz deganimda de, o'g'lim gapimni eshit agar puling bo'lmasa mana shu pulni topish uchun sog'lig'ingni yo'qotasan degandi u shunday degandi bilasanmi odamlar bir tiyin ishlash uchun safarlarga chiqishadi va sog'lig'ini yo'qotishadi ana undan keyin ana shu sog'liqni hech qachon qaytarisha olmaydi yillar o'tishi bilan uning haq ekanligini tushuna boshlayapman endi diqqat qiling pul ular hayotining bir qismi ekan pul hayotning bir qismi bu nima degani boylar juda yaxshi bilishadi pul bizning hayotimizda qanday muhim o'rin tutishini ya'ni pullar bizning hayotimizga qanday yengilliklar kiritishini qanday imkoniyatlar berishini judayam yaxshi tushunishadi qo'shilasizmi haqiqatdan ham pullar judayam katta imkoniyatlarni ochishadi ular judayam katta muammolarni hal qilishadi albatta bu sening dunyoqarashingga ya'ni pullar bilan ishlash dunyoqarashiga bog'liq lekin boshqacha olib qaraydigan bo'lsak albatta pullar senga yordam beradi qo'shilasizmi ana endi sizlarga bir savolim bor bir tasavvur qilib ko'ring-a. agar sizda uh, tasavvur qilib ko'ring hozir sizda 200 yuz ming dollaringiz bor tasavvur qiling bu pullarni qanday qo'lga kiritganingizni bilmadim balkim sehr qilgandirsiz ammo bu pullar sizda bor ya'ni bemalol ishlatishingiz uchun sizda 200 yuz ming dollaringiz bor ana endi siz mening fikrimga qo'shilasizmi 2 yil avval hal qila olmagan muammolaringizni hozir hal qila olasiz ayrimlarni esa bu muammo 5 yillardan beri qiynab keladi 5-6 yillardan beri qiynab kelayotgan muammoni yarim yilda hal qilasan ko'rdingizmi pulning yordamini ular haqiqatdan ham yordam beradi shuning uchun boylar bu narsalarning qadriga yetadi va ular shunday deyishadi pullar mening mehnatim mening qadrim mening ketkazgan vaqtimning qiymati deyishadi